Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. PSG Eintrachtga 100 million to'lamoqchi emas. PSG Frankfurtning Eintracht klubi hujumchisi Randal Kolo Muani uchun zarur bo'lgan 100 million yevroni to'lamoqchi emas. Jurnalist Fabrice Honkisning so'zlariga ko'ra, parijliklar shartnomaga Ugo Ekitikini ham qo'shib, narxni pasaytirmoqchi. Eslatib o'tamiz, Kolo Muani hozirda PSG'ning asosiy transfer maqsadi bo'lib turibdi. Futbolchining o'zi esa jamoa bilan shaxsiy shartnoma shartlarini kelishib olgan. Ekitike o'tgan mavsumda yetarlicha o'ynay olmadi. Shuning uchun hujumchi Frankfurtning Eintrachtiga o'tishga tayyor. Manbaning xabar berishicha, PSG bundan tashqari Lyondan Bradley Barcolani sotib olish bo'yicha muzokaralar olib bormoqda. Barcelona De Jong bilan yangi shartnoma borasida muzokaralarni boshladi. Kataloniyaning Barcelona klubi yarim himoyachi Frankie De Jong bilan shartnomani uzaytirmoqchi. Jurnalist Sergey Capdevillaning so'zlariga ko'ra, futbolchi bilan yangi shartnoma bo'yicha muzokaralar boshlab yuborilgan. Manbaga ko'ra, g'oya De Jong bilan shartnoma bo'yicha maoshni qisqartirish bo'yicha kelishuvga erishishdir. Avvalroq darvozabon Marc-Andre ter Stegen bunday shartlarga rozi bo'lgandi. De Jong hozirda Barcelonaning eng ko'p maosh oluvchi futbolchisi bo'lib, yiliga 37 million yevro maosh oladi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsiyentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Ramosning ishtahasi karnay. Beşiktaş vitse-prezidenti Emre Kocadağ'ın aytishicha, ispaniyalik himoyachi Sergio Ramos turk klubi bilan shartnomasi bo'yicha 7 ga 10 million yevrodan ko'proq maosh olmoqchi. Ommaviy axborot vositalari Sergio Ramosdan 7 ga 5 million yevro talab qilishini yozishmoqda. Uning so'rovi 2 barobar ko'p. Siz Adrianoni olib keldingiz, nega Ramosni olib kela olmaysiz deysiz? Adriano Ispaniya Premyerasida Barselonada o'ynaganida 5 million olardi. Hozir esa 3 million. Ramosda bunday emas deydi rahbar. Barselona tez orada katta transferni e'lon qiladi. Manchester City himoyasi Joao Cancelo tez orada Kataloniyaga ko'chib o'tib, Barcelona safiga qo'shilishi kutilmoqda. Manbalarga ko'ra, ikki klub o'rtasidagi transfer muzokaralari yakuniy bosqichga yetib keldi. 29 yoshli o'ng qanot himoyachisi ham Ispaniya chempionatiga ko'chib o'tishga rozilik bergan. Taniqli jurnalist Manu Sainzning ta'kidlashicha, agar favqulodda holatlar yuz bermasa, Canceloning Barsaga transferi kelasi hafta rasman e'lon qilinadi. Shaharliklar Portugaliyada futbolchini sotib olish huquqisiz bir mavsumga ijaraga yuborishga rozi bo'lgani aytilmoqda. Futbolchilar Mbappeni emas, Marquinhosni tanladi. Luis Enrique Paris Saint-Germainni qabul qilib olgandan keyin jamoada qator o'zgarishlar ro'y berdi. Xususan, yangi mavsumda jamoaga qaysi futbolchi sardorlik qilishi masalasi ham ko'tarildi. Bu holatga ispaniyalik mutaxassis ochiq yondashdi. Men jamoa uchun sardor tayinlamayman, buni o'yinchilarning o'zi hal qiladi. Ular shu hafta uchrashib kelishib olishdi. Men tanlagan nomzod mening emas, jamoadagilarning sardori bo'lish kerak deb hisoblayman, deydi Luis Enrique. Ma'lumotlarga qaraganda, PSG a'zolarining aksariyati jamoaning asosiy yulduzi Kylian Mbappeni emas, balki Marquinhosni o'zlariga yetakchi sifatida ko'rishni istab, braziliyalik futbolchiga ovoz bergan. Roma Lukaku'ni ijaraga olmoqchi edi. Roma Romelu Lukaku transferi borasida Chelsea bilan aloqaga chiqdi. Sky Sport nashriga tayanib Roma Live xabariga ko'ra, Italiya klubi yaqinda 30 yoshli hujumchini ijaraga olish mumkinmi yoki yo'qmi ko'klar bilan aloqalarni boshlagan. Chelsea darhol javob qaytardi. London klubi Lukaku'ni ijaraga berish niyatida emas. Chelsea hamon hujumchini sotishga umid qilmoqda. Manchester United Maguire'ni Tottenham bilan o'yin qaytnomasidan chetlatdi. Markaziy himoyachi Harry Maguire Angliya Premier Ligasining 2-chi turda Londonning Tottenham klubiga qarshi o'yin uchun Manchester United qaytnomasidan chetda qoldi. Eslatib o'tamiz, futbolchida jarohat yo'q, uning qaytnomada yo'qligi sababi e'lon qilinmagan.
Maguire'ning West Ham'ga transferi muvaffaqiyatsiz yakunlangani avvalroq xabar qilingandi. Tomonlar himoyachining transfer uchun tovon puli borasida kelish olishmadi. 30 yoshli futbolchi o'tgan mavsumda APLning 16-ta o'yinida maydonga tushib, 4-ta sariq kartochka olgan. Uning mankunaliklar bilan shartnomasi 2025-yilning yoziga qadar mo'jallangan. Guardiola agar City transferlarga Chelsea'dek pul sarflaganida meni o'ldirgan bo'lardingiz. Manchester City bosh murabbiyi Jose Guardiola Chelsea'ning so'nggi transferlar onalaridagi xarajatlarga munosabat bildirdi. Agar biz Chelsea so'nggi 2 transfer onasida sarflaganidek ko'p pul ishlatganimizda bu yerda o'tira olmasdim. Meni o'ldirgan bo'lardingiz. Siz meni o'ldirasiz, bu aniq. Siz tasavvur qila olmaydigan darajada e'tiborni tortgan bo'lardik. Aytishlaricha Manchester City va Pep Guardiola faqat o'yinchilarni sotib oladi. Men cho'ntagimda barcha o'yinchilarni sotib olishim shuncha pul borligini bilmagandim. Biz bozorda nima bo'layotganini kuzatishimiz, nima qilishimiz mumkinligini ko'rishimiz va haqqoniy deb hisoblagan summalarni to'lashimiz kerak, deya katalonlik mutaxassisning so'zlarini keltiradi Sky Sport. Ma'lumot uchun Chelsea'ning hozirgi xo'jayini Todd Bowley qo'l ostidagi transfer xarajatlari 1 milliard dollardan oshdi. Chelsea Arsenal futbolchisiga qiziqish bildirmoqda. Arsenal hujumchi uchun 50 million funt talab qilmoqda. Londonning Chelsea klubi Arsenal forvardi Florin Balogunga qiziqmoqda. Sky Sport xabariga ko'ra Chelsea taklif bilan chiqmagan, ammo ularning qiziqishi jiddiy. Qayd etilishicha Monaco tez orada hujumchi uchun taklifini yaxshilashi mumkin. Buning uchun Arsenal 50 million funt sterling so'ramoqda. Balogun o'tgan mavsum ijara asosida Reims uchun 21 ta gol urdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.